Artistman. Ozoda Usmonova degan artist bor-ku. Yo'q. Sevgidan kiygan guli degan artist emasmisiz siz? Uka, nima deyapsiz? Moshina tushayotganingizni ko'rib qoldim, shuni siz artistmi deb orqangizdan keluvimda. Yo'q. Siz kim, otingiz kim o'zi? Dilorom. Nimaram? Dilorom. Diloram, ana makkaychimi? Makkay sotqich? Qanaqa makkach? Men nima dedim hozir? Voh. Anavi men ichim og'riydi-da, shunga nima? Kilgilimi? Men anaviman-da, ho'kizchiman, ho'kiz sotaman-da. Ho'kizlar oyog'im bosgandan keyin og'riydi, shunga shetib qoshmasam anavi bo'lib qoladi. Shoxlamaganmi mabodo yaqin atrofda? Yo'q, bu yer qayer edi? City. Manchester Citymi? Tushuntirib, men hozir keldimda bu yerga, men topolmayapman, oshnalarimni jo'qotib qo'ydim, G'ofirni, Umarni. Qayerda yo'qolib qoldingiz? O'zim ham bilmayman-da, men bugun Qachon keldingiz? Qayerda yo'qolib qoldingiz? Men Rostdan yo'qolib qoldingizmi? Yo'q, ular jo'qolib qoldi, men jo'qolganim yo'q, man jiribman-ku men. Ular jo'qolib qoldi. Nomerini bilasizmi? Bilaman, ha. Ayting. 12 18 oxiri. Tering. Umar nomer chiqishi kerak-da. Na kilgil narsami bu? Qanaqa qilib 12 18 topib? Ya siz kibrmisiz hozir odamsiz kilasiz? Men sizga shuncha odam uchun turib sizga aytyapman-da dardimni. Noto'g'ri tushunmang, ukam. Просто 12 18 degan bo'lmaydi-da, mana 12 plus 9 9 8. Yo'q, oxiri 12 18, oxiri 12 18 tersangiz chiqadi Umarning Birorta nomeri deb. Qog'ozchaga ham biror nimaga yozib bermaganmizki? Na men sizga tintamanmi, men dori yozib berib doktor. Dori Bilmayman, nomer anavi chaqiraman o'rtoqlaringizni. Uni nomerim yo'q. Menga bersangiz men eslayman-da. Telefoningizdan o'zim telefon qilsam bo'ladimi? Telefonga qarab eslanaman-da men. Telefonga qarasam nomer esimga keladi, ha. Tushirib qo'ymaysizmi? Yo'q, unday bachcha emasman. Tushirib turaman men. Yo'q, o'zim ishlayman. iPhone'mi bu? Ha, olib ketib qo'ymang yana. O'g'ri ko'rinyapmanmi ko'zingizga? Yo'q, endi aytib bilamiz, shunaqalar ko'p-ku hozir. Qandaylar ko'p? Bering, telefon qilaman deb olib ketib qolganlar ko'p-ku. Biz qishloqda unday bachcha chiqmagan, hali men biron marta unday ish qilmagan. Hozir. Bu yerda chakki necha pul Toshkentda? Nima chak? Chakki bor-ku, sigirning sutdan bo'ladi. Sizda sut bormi, yo'qmi? Qanaqa sut? Ana ichadigan sut bor-ku, sizlarda ham sut ichasizmi, siz ham sut ichmaysizmi? Sut yomon shirin bo'ladi, bilasizmi? Ha? Shakar solsa ayniqsa. Keyin go'sht necha pul bu yerda? Go'shtning kilosi, bizlar go'sht sotamizda. Bilmayman go'shtni, bering, men ketdim. Kirdi. Prank etdi, mana bu yerda kamera bor edi. Mana shunday qo'li ko'tarib qo'yib men E, sen meni poyadam deb.